assalomu alaykum hammaga cobalt moshinamiz tayyor bo'ldi inshaalloh ko'pchilik cobalt deydi cobalat deydi cobalaet xullas kobalt deyiladi ko'pchilik sal noto'g'ri aytadi moshinamizni bitta baho berasizlar qanaqa chiqqaniga birinchi bo'lib shumizolatsiya qilindi bu moshinada Sana beramiz qilingan ishlarni ko'ryapsizlar bronirovka bo'ldi o'q o'tmaydigan bo'ldi moshina eshigini yopilishini ko'ryapsizlari tomida esinglarda bo'lsa bir gram u yo'qligini qo'ygan edik ho'p salonda qilinadigan ishlardan qilingan ishlardan ozgina tushuncha berib o'tib ketaman akva print qilindi matviyo cheti ham matviy akva print qilindi i android monitor qo'yildi start top qo'yildi hop o'zini rulini ko'rasiz, ko'ryapsizlarmi qanaqa chiroyli qilib berdi Qut qo'yib berdi o'zining ruliga va mana bu joylarini akva prin qilib berdi seriy bo'lardi mana bu ikkita detal qo'yildi zavod bo'lib tushdi зазорlarini ko'ryapsizlarmi buni ustunovka qilish qiyinroq va qimmatroq bo'ladi chем buni qo'ygandan ko'ra boshqa rul qo'yib yuborgani arzonroqqa tushadi lekin akam shtatni заводской qolishini xohladilar shu narsani biza qoldirib berdik ho'p hammasi ulangan afo'llari ishlaydi и buyoq tarafda krus kontrol mana ko'ryapsizlar chirog'i yondi krus kontrollari ham ishlaydi o'zini o'rnida hammasi oshiradi tushiradi отkaз qiladi signal emas bu hop signal o'rtada и buyoqda buyoq joylarini ham au qildi и android o'shani oxirgi chiqqan yaxshisidan qo'yib berdi tez ishlaydi tez ishlaydigan varianti ko'ryapsizlar и e bar qo'yildi maibu ikki bal пolniy fo varianti elektronniy ручной prndlar begущий bo'ldi hop bunda abagrep knopka bu yerda bo'lganligi uchun bu yerga faqat e, bitta knopka qo'yib berdi hop ruchnoy без проводной buni ham akk printni seriй detalda ha qilib berdi judayam chiroyli chiqdi штатный variant bo'ldi mana bu eko koja chexollarimiz xudo xohlasa moshina tayyor egalarini kutyapti egalari тоесть kelib bo'lishgan olib ketishyapti man syomка qilyapman и pult moshina juda yam qulay faqat minadigan moshina bo'ldi полный щемизolatsiya mana qulaylik bar bari yo'q bo'ladi e, bilasizlar и bu yoqda multimediasi kru kontrol pult start stop android monitor hamma qulayliklari bor gapirmaydi chunki gps navigator bilan ham foydalansa bo'ladi bundan и e bagaj ochadigan knopkasini managa qo'yib berganmiz ko'ryapsizlarmi bagaj ochadigan knopka i e mana bu knopkalar yonmaydi bularni ham yonadigan qilib berganmiz inshaalloh moshinamiz tayyor kimga shunaqa qulaylik nabarotlar kerak bo'lsa bemalol kuni housga murojaat qilishinglar mumkin hammaga rahmat salomat bo'linglar